27 Mart günü Kaliforniya Ştat Meclisi'de meclis əzası Jesse Gabriel tərbədən tanıştırılan Uyğur irqi qırğınçılığına eyipləş və məcburi əmgək məhsulatlarını çəkiləş qarar layihəsi yığınağa qatnaşqan 79 nəfər məclis əzasının toluq avaz berişi bilən qəbul qılınğan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur qaror loyihasida har qaysi shtatlardagi hukumat organlari Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini ayblashda va dunyodagi donliq marka shirkatlari Uyg'ur majburiy amgigiga chet ishlik mahsulotlar bilan bo'lgan munosabatlarni uzish uchun tadbir elishga chaqirilgan. Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini Malayziya xalqiga tanishtirish, kun tartibiga keltirish uchun ziyorati bo'layotgan xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi ayiti Malayziya poytaxti Kuala Lumpurda Malayziya parlamentini ziyorat qilgan. Egilinishcha Sharq Turkiston axborot va media jamiyati raisi Abdulvaris Abduxoliq va Sharq Turkiston o'limalar birligining muavin raisi Mahmudjon Damullomlardan tashkillangan xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi ayiti 28 mart Malayziya poytaxti Kuala Lumpurda Malayziya parlamentini ziyorat qildi. Hayat Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchiligi, jumladan Ramzan oyida Uyg'ur xalqining roza ibodatini butunlay cheklash qatorliq islom va musulmonlarga qarshi jinoyatlarini tafsilotli tanishtirgan. Otrasiya davlatlarida ziyorati bo'layotgan atalmish Uyg'ur avtonom rayon partkomining sekretari Mashumri 29 mart Toshkentda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan ko'rishgan. O'zbekiston taratqularining xabar qilishicha, ko'rishda suhbatning asosiy nuqtasi yashil energiya sohasidagi o'rtaq hamkorlik turlarini ijro qilish, qatnash ul aslahalarining taraqqiyoti, Xitoy shirkatlarining boshchiligida O'zbekistonda sanoat bog'chalarini va yezig'lik gavdalarini qurish qatorliq masalalarga markazlashgan. Shu kuni Mashumri O'zbekiston bosh ministri Abdulla Ariyev bilan ko'rishgan. Yevropa Komitetining raisi Ursula von der Leyen Xitoyning Rossiya-Ukraina urushiga tutgan pozitsiyasining Yevropa ittifoqi va Xitoy munosabatini belgilaydigan hal qilguvchi omil bo'ladiganligini ta'kidladi. Von der Leyen axborot e'lon qilish yig'inida mundaq dedi. Xitoyning adil tinchligini ilgari surishda ijobiy rol o'ynash majburiyati bor. Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen O'tramerika davlatlarini ziyorat qilish doirasida Amerikaga keldi. Prezident Tsai Ing-wen bir tarafdan qizg'in qarshi ilingan bo'lsa, yana bir tarafdan uningga qarshi namoyishlar o'tkazilgan. Taratqolarda Amerika va Xitoydan yuqori darajali amaldorlarning Tayvan rahbarining ziyoratidan ilgari ko'rishganligi ilgari surildi. Xitoy davlat mudofaa ministrligining bayonotchisi polkovnik Tay Kofi o'zining Rossiya armiyasi bilan hamkorlashib, strategik aloqa va maslahatni texnik kuchaytirishga tayyor ekanligini e'lon qildi. Xitoy bilan Braziliya ikki taraf savdoda yerlik pullarni ishlatishga qo'shildi. Bu haqdagi bayonot Braziliya hukumatidan kelgan bo'lib, Xitoy bilan bo'lgan savdoda yerlik pullarning ishlatilishi to'g'risida kelishim asosida qolganligi o'tirg'o qo'yilgan. Kelishimga asosan, ikki davlat o'rtasidagi savdoda endi Amerika dollariga ehtiyoj bo'lmaydi ekan, savdo Xitoy va Braziliyaning puli orqali qilib berilgan ekan.